bismillah vassalotu vassalam ala rasulillahi va bad bu savol hozir o'zi savol beruvchi aytgani kabi bu juda katta dolzarb mavzu bizni o'zbek kelinlarini holati e, bu hammamizni tashvishga tushirib qo'ygan narsa qaynnalar e, tarafidan bo'ladigan zulmlar kelinlarga e, ta alloh taolo o'zi isloh qilsin ya'ni bu narsada biz juda ko'p gapirdik va yana aytamiz eslatamizki avvalambor zulmni oqibatidan alloh taolodan qo'rqish kerak zulm qilgan <messizyon> odam shuni halol sanab zulm qilib bemalol men qaynnaman deb turib yoki o'sha uydagi xonadon ahli qaynopalari bo'ladimi singillari <messim> bo'ladimi <messim> kelinni odam o'rnida ko'rmasdan uni bir kelginda yoki bir qulga muomala qilganday muomala qilishligi uni bir muslimaligi bir musulmon xonadonni qizi ekanligi dindagi birodari ekanligini unutib bemalol uni obro'sini halol sanab uni tanini ham halol sanab kerak bo'lsa molini ham halol sanab narsalarini tortib olib o'g'irlab olib kelindikini o'zini hech qanday huquqlarni bermasdan unga orqasidan sal burilsa orqasidan g'iybat qilib oldiga kelsa muhton qilib mana bunaqangi ishlarni qilishlik ochiqdan ochiq zulm agarda biz o'zimizni o'zimiz isloh qilmasak alloh subhanau va taolo bu odamlarni boshidagi baloni hech qachon ko'tarmaydi odamlar o'zi zolimdan oh voh oh, deyishadida o'zi aslida o'ziga qo'yib bersa qo'l ostida bitta kelini bo'lsa o'sha keliniga qilayotgan muomalani muomalani o'sha zolim degan dunyodagi zolim degan podshohlari ham xalqiga qilmayotgan bo'ladi aslida bu odam demak bu o'sha zolim degan odamni o'zi zolim bo'ladi alloh taolo o'zi zolimlarga la'nat la'nat aytgan demak biz birinchidan mana shu holatdagi uh, zulmdan ogohlantiramiz albatta kelinni ham bu yerda katta bir, bir hikmatli bo'lishligi va odob axloqli bo'lishligi va vaziyatga qarab ish tuta bilishligi tavsiya qilinadi bunday paytda endi kelinni valiylari akasi nima qilish kerak endi bu kelinni ajratib ketish kerakmi e, bu ham yana foyda va zararni solishtirishlikka qarab qolinadi agarda uni oilani buzib ajratib ketsa e, singlisi beva qoladi agar farzand bo'lgan bo'lsa farzandlar yetim qoladi tirik yetim e, yomon zararga kiradi agarda shu turishda yashasa yana zarar e, ya'ni foydasi ham bor zarari ham bor o'sha uchun ham ikkita zararni bir biriga hisoblab solishtirib ko'rish kerak shu aka kelinni akasi hisoblab ko'rsin agar bi ber yashasa qancha zarar e va erini oldida shu yerda yashab tursa qancha zarar shu ikkita o'lchasini o'rtasini hisoblab ko'rib kattaroq zararni oldini olishlik uchun kichikroq zararga chidashga majbur bo'ladi albatta foydadan ham xoli bo'lmaydi bu narsa qancha qancha kelinlar bor sabr qilib sabr qilib keyin bir kuni bir peshonasiga olib top kelinlar bor lekin o'sha kelinlar ham peshonasiga olib top paytda o'zi kelinli bo'ladigan holatda bo'lib qoladi keyin u boshlaydi keyin men kelin bo'lganimda unaqa edim o'tirib ovqat yemas edim doim turib yerdim ovqatni hamma ishga ulgurardim u qilardim bu qilardim butun o'zini qahramon qilib ko'rsatib endi zulmni hammasini o'zini qo'liga e, keyin bu oladi qanchalik zulm ko'rgan bo'lsa u kelgan kelinga shunchalik katta zulm ko'rsatilinadi alloh taolo o'zi isloh qilsin bizni bu holatimizda bu mentalitetimiz bu o'zbekchiligimizdagi e, bizga shunday ustimizga tog'ut bo'lib turib qoplanib qolgan bu urf odatni e, biz hammamiz birla bo'lib turib bu narsani yechib tashlashligimiz kerak bo'ladi qayerdan kelgan bu narsaki kelinni shunchalik xorlab E, zorlantirib uni yig'latib bo'lsa ham ko'zini yoshini to'kib ishlatishlik uni e, yana xizmat qildirishlik xuddi cho'riday qulday xizmat qildirishlik qayerdan kelgan bilmayman bizni shu dunyo bo'yicha allohu alam bunchalik narsani men bilmayman o'zbek bizni o'zbekchiligimizdagidey e, masalan ba'zi bir joylarda albatta hamma yerda emas kelinlarga juda qattiq e, muomalalar qilinadi ya'ni bunda albatta nima qilamiz endi biz eslatamiz zulmdan eslatamiz bunaqangi zulmni qilganda albatta alloh taolo halok qiladi alloh taolo qur'onda aytadiki biz qancha qancha qishloqlarni halok qildik zulm qilgan paytda demak zulm qilishlik halok bo'lishlikni sababchisi bo'ladi o'sha uchun şey ham zulm qilib turgan odamlar e, ya'ni qo'rqmaydimi ular e, yer yutib ketishligidan o'sha turgan holatda ularni ustiga tom qulab tushib ketishligidan qo'rqmaydimi turgan o'ynab turgan kulib turgan paytida ularga allohni azobi osmondan kelib qolishligi yoki yerdan kelib qolishligiga qo'rqmaydimi qancha qancha odamlarni qarang atrofimizda yer yutib ketyapti yer qimirlab bosib qolyapti urushlar to'palanglarda ustlaridan bombalar yog'ib qolyapti va boshqa boshqa holatlar bo'lyapti o'sha uchun ham olloh taoloni ne'matiga shukur qilib bu kelin katta bir ne'matku bu alloh taolo bergan ne'mat kelib turib eshigida xizmat qilib turib shu o'g'lini rozichiligini olib tursa o'shanday paytda ham uni tirnoq ichidan kir oxtarib turib unaqa bunaqa deb turib unga o'zi haqqi emas bo'lgan narsalarni talab qilib turib zulm qiladigan qaynonalar qaynopalar qaynsingillar bular alloh taolodan qo'rqish kerak albatta allohni taniydigan bo'lsa agar agar allohni tanimaydigan odamlar bo'ladigan bo'lsa ularni masalasi boshqa endi shuning uchun ham bu holatda albatta hammaga nasihat qilish kerak kelinni o'ziga ham bog'liq joylari ko'p va kelinni akasi valisa hozir men nima qilay hayron bo'lib qoldim deb ba'zi bir ishlarni aytib berdi davolatmayapti deb yoki birda tovoq bor ekan eski onasidan qolgan momosidan qolgan tovoq o'shani sindirib qo'ysa sen bir ishtalik tovoq sindirib qo'yding deb endi sinadida qo'ldan tushib sinadi ba'zi narsalar ajali yetgandan keyin endi agar <laughs> o'shani o'zlarini qizi sindirganda bunchalik to'palang bo'lmasligi mumkin edi kelin sindirib qo'ygandan keyin bosh bolay qoladi allohni mustaan ya'ni bu narsalarda o'ylab ko'rish kerak shuning uchun kelinni akalari otalari foyda ziyonni o'lchab ko'rsin <laughs> agarda uni o'sha joyda qolishdan ko'ra beva <laughs> qolishligi foydali deb o'ylasa albatta bunaqangi zulm holatlarida ajratib olsa bo'ladi lekin undan oldingi qilinadigan ishlar ko'p bu yerda nasihat qilish kerak tushuntirish kerak kuyovni o'ziga tushuntirish kerak qayn qaynotalarga o'sha kelinni nima xo'jaynisiga eriga tushuntirish kerak va hokazo mana shular bilan agar isloh xohlasa qalbida bir yaxshilikka bir intilishi bo'lsa alloh taolo o'zi tavfiq beradi inshaalloh allohu alam